assalomu alaykum hurmatli do'stlar siz tarixdan onlayn darslar kanalidasiz va siz bilan kamina xudoberdi bugun biz sizga mavzu sarlahasidan anglaganingizdek o'z tarixida juda ko'plab podshohliklar bosqinlar va istilolarni boshidan o'tkazgan misr haqida yanayam ma'ninroq aytadigan bo'lsak misrning ilk podshohligi haqida biroz ma'lumot berib o'tamiz demak biz boshladik agar video sizga yoqadigan bo'lsa layk tugmasini bosib qo'yishni va albatta kanalga obuna bo'lishni unutmang misr afrikaning shimoli sharqiy qismida aniqroq aytsak nil daryosi bo'yida vujudga kelgan aynan shu sabab misrda dehqonchilik va hunarmandchilik yuksak rivojlangan milotdan avvalgi 5 millikning oxirida misr hududida urug'chilik tizimi inqirozga yuz tutib tarqoq davlatchalar paydo bo'ladi va bu davlatchalar misrliklar tomonidan sepat yunonlar tomonidan esa nom deb atala boshlanadi 4 millikning boshlariga kelib misrda jami qirq ikkita sepat mavjud edi ularning har birini nomahxlar boshqarib kelgan yuqori misrda yigirma ikkita quyi misrda esa sepatlar soni yigirmata bo'lgan quyi misrda zaif quyi misrda zaif nomlar bo'lganligi yuqori misr hukmdorlari uchun juda ham qo'l kelgan xususan bu ishlarda misrni birlashtirishni orzu qiluvchi narmer ancha <coughs> ancha oldinlab ketgan u dastlab miloddan avvalgi to'rtinchi minlikning oxiriga kelib quyu misrga bostirib kiradi va uni talab ketadi va jami olti ming asr bilan ortga qaytadi lekin u misrni birlashtira olmaydi va bu ishni uning vorisi bo'lgan mina amalga oshiradi minani yunonlar menes deb atashgan mina katta qo'shinlar bilan miloddan avvalgi uch ming bir yuzinchi yilda quyi misrga bostirib kiradi va quyi misrni bosib oladi uning hukmronlik davri juda ham qirg'inbolot urushlar bilan boy bo'ladi quyi misr xalqi ko'targan bir qancha qo'zg'olonlar shafqatsizlarcha bostiriladi va bu bostirishlar oqibatida misrning ko'plab xalqi nobud bo'ladi ran mina misrning har ikkala qismini itoatda tutish uchun yangi poytaxt menfis shahriga asos soladi va misrdan janubda bo'lgan qabilalarga harbiy yurishlarni uyushtirib ko'radi lekin bu yurishlar muvaffaqiyatsizl bilan yakunlanadi xususan uning vorislaridan hisoblanuvchi jer hukmronlik davrida juda katta harbiy qo'shinlar hozirgi sudan hududiga bostirib kirib butun uzumzorlarni payhon qilib tashlaydi lekin bundan foyda bo'lmaydi misr dunyo tarixidagi birinchi quldorlik davlati hisoblanadi janglarda asir tushgan insonlar o'ldirib yuborilganligi uchun ularni murdalar deb atashgan keyinchalik esa ularni mehnatidan foydalanish boshlanganda ularni tirik murda deb atay boshlaydilar juda ham ko'plab qo'zg'olonlardan so'ng miloddan avvalgi uch ming bir yuzinchi yilda o'rnatilgan birinchi fravellar sulolasi millatdan avvalgi ikki ming sakkiz yuzinchi yilda zodagonlar isyoni natijasida ag'darib tashlanadi e'tibor bering qadrli do'stlar misrda jami o'ttizdan ortiq sulola vakillari boshqargan davlatlar mavjud bo'lsa bu davlatlarning boshkisi menes tomonidan asos solingan ilk podshohlik hisoblanadi misrliklarning asosiy mashg'uloti dehqonchilik bo'lgani bilan ular liviya eron janubiy sudan hududlari bilan doimo savdo aloqalarini olib borishgan o'rta yer dengizi bu savdoda muhim rol o'ynagan o'z boshidan ko'plab bosqinlarni o'tkazgan misr milotdan avvalgi o'n sakkizinchi asr oxirida giksoslar hujumiga undan avval esa g'arbda liviyaliklar hujumiga uchraydi bu hujumlarni qiyinchilik bilan qaytargan misr qo'shini deyarli qirib tashlanadi natijada o'n sakkizinchi asrning oxirida ekoslrning ikkinchi hujumi misrning zabt etilishiga olib keladi o'ylaymizki mavzuni yetarlicha yorita oldik agar sizga video yoqadigan bo'lsa o'z fikrlaringizni komentariyada yozib qoldirishni unutmang ko'rishguncha